assalomu alaykum azizlarim bugun sizlarga ba'zi bir muhim masalalarni muhim bir kurslarimiz haqidagi muhim bir tanishtiruvlarni ko'rsatmoqchiman bundan asosiy maqsad hozirgi kunda juda ham keng tarqalgan bir masalaga izoh ham qisqacha izoh ham bermoqchiman hammamiz bilamiz hozir kecha yaqinda subyektivni yangi videosini ko'rdik ko'pchiligimiz va mana shu videoda juda ham dolzarb bo'lgan mavzu ko'tarildi bu juda ham foydali va o'ziga xos zararlarni ham olib keldi mutaxassislarga mana shu zararlarni o'zim sezganim va his qilganligim sababidan mana shu videoni tayyorlayapman nima sodir bo'ldi deyilsa hammamiz bilamiz mana shu soxta trening o'tayotgan yoki judayam noto'g'ri uslubda o'sha dars berishga urinayotganlarni ochib berilgan mana shular ko'rsatilgan va shular bilan birgalikda deylik to'g'ri faoliyat qilayotgan haqiqiy ma'noda o'zini sohasini mutaxassisi bo'lgan deylik kasb egalarini ham alohida urg'u bilan aytib o'tilishi kerak edi subyektiv videosida mana shu narsa aytib o'tilmadi va oqibatda aksariyat yoshlarimizda o'ziga xos o'sha şey, fobiya paydo bo'ldi bu fobiyani asosiy sababi mana shu deylik kurslardan a, ma aldana man aldanaman yoki mana shu kurslarda man o'qisam <coughs> qanaqadir keraksiz narsalarni bilan vaqtim o'tadi tayinli bilim ololmayman degan bir tushuncha paydo bo'ldi buni man shaxsan o'zim va jamoamiz amaliyotda ya'niki buni ko'rdik Uh, nima sababdan deyilsa yaqinda uh, mana shu subyektiv videosi chiqmasidan adashmasam bir kun yoki ikki kun avval biz uh, kursimizga ya'ni kursimizni qabulini e'lon qilgandik va mana shu qabul ketish jarayoni edik birdaniga mana shu odamlarga uh, ta'sir qilib boshladi juda ko'p boyagi kursimizga yozilmoqchi bo'lgan uh, yoshlar boyagi o'zlarini uh, fikrlarida uh, sizlarga ishonsa bo'ladimi o'zi sizlar uh, qanaqasizlar misol uchun shubhali emasmi bu unday bunday har xil qisqasini aytganda juda judayam bir yoqimsiz deylik savollar yoqimsiz bir holatlarga guvoh bo'ldik va mana shu narsa bizni to'g'risi o'z faoliyatimizdan biroz bo'lsada mashg'ul qilib qo'ydi ya'niki biroz bo'lsada yoqimsiz holatga tushirib qo'ydi bizni va biz darhollik bilan to'xtatdik ya'niki qabulni to'xtatdik mana shu kursimiz eng elementar kursimiz bizni Uh, yaqinda o'sha uh, qabuli ochilgan kursimiz bu web design foundation foundation o'zi nomi bilan aytib turibdi web veb dizayn ya'nii ki sohasini kirish uh, qismi hisoblanadi lekin mana shu kirish kursi ham uh, biz mana shu kursni ham aytganmizki yurtimizda yagona uh, alternativi yo'q holatda ishlab chiqilgan metodika asosida uh, ishlaganmiz va biz bilim berish darajasini uh, yuqori darajadaligini qo'rqmasdan hammaga ommaga e'lon qilib aytganmiz bu ko'pchilik mana shu narsadan o'ylashdiki bular aldayapti yoki ya bular qanaqadir soxta degan bir deylik tushunchalar gaplar ham bo'lyapti endi mana hozir ikkinchi guruhida umuman qabul yo'q o'sha qabul ochganimizdan keyin avtomatik mana shu holatlar yuzaga kelgandan keyin biz qabulni to'xtatdik birinchi guruhimiz bundan oldingi yozilgan guruhimizda esa bir yuz o'ttiz yettita o'quvchi qabul qilingan endi bu guruh ikkita guruh e'tibor qiladigan bo'lsak veb design foundation kursida de, ikkita guruhga a'zo qilinadi o'quvchi endi man mana shu kursni o'zi qanday edi asli qanaqa edi mana shuni ochib bermoqchiman e'tibor qiladigan bo'lsak bu yerda o'quvchilar deylik a'zo qilingan mana shu guruhga bu yerda vazifalar beriladi e'tibor qilamiz keyingi guruhimizda hozir to'qsonta xabar yuborilibdi e'tibor qilsak bu yerda o'quvchilar vazifalarni bizga yuboradigan chat guruhi hisoblanadi biz o'quvchilarga vazifa qo'yadigan guruhimiz bu vazifalar guruhi hisoblanadi bu yerda esa o'quvchilar bajargan vazifalarini bizga yuborishi kerak bo'ladi endi mana shu kurs qanday kurs edi mana teparoqdan ko'ramiz bu kurs o'zi qachon ochildi mana shu web dizayn foundation birinchi guruhi qachon ochildi o'n sakkizinchi aprel demak bugun ya'niki kanal uh, guruh ochilganiga o'n sakkizinchi aprelda bo'lgan ekan e'tibor qilsak endi darslar qachondan boshlandi e'tibor qilamiz bu yerda darslar emas bu tekin darslarimiz hisoblanadi bizni youtubeda joylashgan tekin darslarimiz buni hamma ko'rishi o'rganishi mumkin bo'lgan darslar hisoblanadi endi darslarimiz birinchi maydan boshlandi birinchi maydan boshlab kursda o'qish qonun qoidalari e'tibor qilamiz biz qanaqa yondashamiz kursni o'qitishda işte. e'tibor qilsak har bitta narsani qonun qoidasi bilan bandlari bilan yozib chiqamiz va guruhda o'quvchilar qanaqa qilib turib ustozga murojaat qilish savol berish yoki guruhni o'ziga xos qonun qoidalari va kursda o'qish qonun qoidalarini batafsil tushuntirib beramiz ana undan keyin mana birinchi mayda boshlashdi hozir sanaga e'tibor qiladigan bo'lsak o'n yettinchi may o'n yetti kun o'tdi endi o'quvchilarga birinchi start vazifa berildi start vazifa bepul darslarni ko'rib chiqish va ular asosida deylik boshlang'ich narsalarga ega bo'lish ko'rsatildi ana undan keyin o'quvchilarga bu kurs o'zi kim uchun ekanligi aytilyapti bu kurs irodasiz sabrsiz yoki dangasalar har xil narsalarni bahona qiladigan yoki o'zini ustida ishlashni xohlaydigan insonlar uchun xohlamaydigan insonlar uchun emas degan narsa tushuntirilyapti de. va mana birinchi o'sha kursni birinchi uh, ichiga kiruvchi kurs berilyapti ya'niki bu kursni ichiga web dizayn foundation kursini ichiga bir nechta kurslar kiradi misol uchun adobtdan foydalanishga asoslangan amaliyot kursi bu qanaqa kurs o'zi mana ochib ko'ramiz hozir hop uh, bu e'tibor qiladigan bo'lsak teletyp platformamizga joylashtirilgan teletype hamma uchun ochiq platforma hamma biladi bu yerga biz uh, kursimizni video shaklida joylashtirganmiz endi mana birinchi dars dasturni ko'chirib olish ikkinchi dars kirish oynasi va hamma foydalanishga bog'liq hamma narsa tushuntirilgan oxiriga tushamiz mana shundoq kelib turib oxirgi 20 dars va 21 darslarda esa web dizayn amaliyot loyihasini chizish va mobil dizayn amaliyot loyihasini chizish bo'yicha amaliyotlar berilyapti endi mana shu amaliyotlarni bitta diqqat bilan ko'ramiz qani mana shu jarayon qanaqa o'rgatilgan e'tibor qiladigan bo'lsak bu yerda mani o'zim gapirib tushuntiryapman endi biroz o'tkazaman e'tibor qilayotgan bo'lsak bu yerda ham xuddi shu holat ya'niki gapirib man har bitta detalma detal mana shu bo'layotgan protsessni qanaqa qilib turib chizilyapti nima qanday yasalyapti har birini tushuntirib beryapman endi videoni ham xuddi shundoq biz aytganimizdek to'rtka formatda ko'rish mumkin mana bu yoq'dan quality qismiga o'tib turib to'rt ka formatni yoqib turib tiniq holatda videoni ko'rsa bo'ladi har bitta o'quvchi mana e'tibor qilamiz endi tiniqlashdi ho'p endi mana shunda adob xt tugaydi ya'niki adob xti to'liq imkoniyatlarini ko'rib oxirida ikon icon, icon dizaynlar tayyorlab va eng oxiridagi darslarda esa veb dizaynlarni boyagi ikki xil ko'rinishini mobil varianti va desktop veb varianti tayyorlab ko'rishni o'rganishadi o'quvchilar endi bu deylik Adobe XD tugadi Adobe XD mavzusi ya'niki foydalanishga taalluqli darslar tugadi 20 ta dars bilan ana endi pastroqda ketyapti Adobe XD vazifalari ketyapti e'tibor qilamiz vazifalar kitobchasi mana bu pdf holatda alohida ishlangan endi ish tartibimiz yozilgan bu yoqda. bizga qanaqa vaqtlarda vazifalarni yuborish kerak tushuntirilgan va o'rganish qoidalari berilyapti mana 8 ta qoidasi bor shunga asoslanib nima qilish kerak vazifalarni qilish kerak endi dizayn interfeys o'lchamlarini beryapmiz desktop uchun bir ming olti yuz tablet va mobil dizayn chizilganda bunaqa o'lchamlar berish kerak deb turib alohida savol tug'ilishi mumkin bo'lgan mavzularda oldindan nima javobini berib qo'yyapmiz va birinchi vazifa boshlandi adobe xt icon dizayn qilish kerak endi vazifa bir ho'p heshteglari qo'yilgan buni o'quvchilar o'zi yaxshi tushunishadi heshteglar nima maqsadda qo'yilganini endi vazifa fayllarni bu yerdan yuklab olish mumkinligi ko'rsatilyapti va undan keyin ikkinchi vazifa uchinchi vazifa shu bilan adobe st to'liq mavzusi amaliyot bilan yakunlanadi endi keyingi etapda esa figma dasturi boshlanadi va plyus figma bilan fundamental ux va ga tegishli bo'lgan dizayn qonun qoidalari boshlanadi aksariyat o'zini mana shu sohada tajribaliman degan mutaxassislar ham man ochiq ayta olaman qo'rqmasdan ular mana shu uh, ux va ui ga tegishli bo'lgan fundamental qonun qoidalarni bilishmaydi yoki uh, bilaman deb hisoblashsa ham uh, o'zlari amal qilmaydi yoki mana shu narsani tushuntirib berisha olmaydi man uh, biz umuman jamoamiz bilan qilayotgan ishimiz faqat har bir narsani akademik uslubda uh, o'zini qonun qoidalari bilan tartibi bilan o'rgatish hisoblanadi endi endi figma kursiga ge yetib keldik va ui ux kursiga ge yetib keldik bu kursni ochamiz bu kurs qanaqa holatda ho'p bu kursni ochadigan bo'lsak demak birinchi darsi boshlanyapti figma imkoniyatlari bu prezentatsiya shaklida berilgan ko'ramiz bu yerda e'tibor qilamiz man boyagi prezentatsiya bilan figma imkoniyatlarini tushuntirib beryapman ho'p ketdi mana keyin ro'yxatdan o'tish pulli va ve bepul versiyalari student tarifiga qanday ega bo'lish mumkin bu etapma etap, etap har bir bosqichi ko'rsatib berilyapti bu yoqda endi uh, keyingisi dastur interfeysi uh, grafik muharrir uh, asosiy vositalar va sozlanmalar yozuvlar bilan ishlash qisqasini aytganda agar dizaynni mana shu videoni to'g'rirog'i agar ko'radigan odam mana shu narsada agar biror narsani tushunmasa yoki boshqa bo'lsa albatta guruhdan savol so'rab bilib olishi mumkin lekin videoni o'zida shunaqa darajada aniqlik bilan berilganki har bir narsa uh, keyinchalik boyagi ko'rgan insonda qanaqadir savol qoldirishga savol bo'lishiga o'rin yo'q mana shunaqa holatda ishlab chiqilgan va har bir narsa aniq aniq javob berilgan har bir holatiga va layout va grid bilan ishlash maskalar va uh, suratlarni kesish maxsus uh, stillar komponentlar auto layout imkoniyati variantlar uh, bu ya'niki variants degan imkoniyat bor bu qanaqa imkoniyat bu figma uchun nima maqsadda ishlatiladi aksariyat mana shuni variantlar nima ekanligini deylik ko'p dizaynerlarimiz yaxshi bilishmaydi ux bilan shug'ullanishadi lekin aksariyati bilishmaydi mana man qisqacha ko'rsataman mana shu holatni variant imkoniyati bilan foydalanib ishlatadigan dizaynerlarimiz juda yam kam Uh, mana shu muhim juda o'ta muhim bo'lgan uh, figma imkoniyatlari ya'ni advanced holatda figmani tushuntirib berilgan uh, mana o'n beshinchi darsda moslashuvchanlik ya'niki адаптивность boyagi uh, responi holatda qanday moslashadi ko'pchilik uh, deylik veb saytni dizayni tuzadi uni mobilga qanaqa moslanadi yoki boshqa planshetga qanaqa moslanadi buni deylik avtomatik amalga oshirishni bilmaydi uh, bu imkoniyatlar figmada bor buni o'rgangan odam nima qiladi faqat vaqtdan yutadi endi sinov uchun yuvay maket chizish уже bu yoqda amaliyot ketyapti mana videoni qo'yadigan bo'lsak bu endi sinov uchun maket chizilgandan e keyin bu kichkina o'n minutli yoki o'n besh minutlik emas balki kattaroq dars bo'ladi ho'p videoni ochib ko'ramiz manmcha bitta relod qilib oim kerak manimcha yaxshi yuklanmay qoldi hop o'n yettinchi darsida adashmasam ho'p o'n yettinchi dars mana mana yuy maket chizish e'tibor qilamiz yo yuiy kid ishlab chiqish ekan o'n yetti o'n olti ekan o'n olti mana bir soatlik dars bu endi uy kid emas bu yuy maket chizyapti endi qaranglar bu yoqda etapma etap, etap har bitta dizayn ya'niki dizayn interfeysdagi o'sha har bitta elementlarni etapma etap bosqichma bosqich chizish ularda o'sha biz yuqorida o'rgangan imkoniyatlardan foydalangan holatda mana shu amaliyotni bajaryapmiz endi pastga tushamiz davom etamiz qo'llanmadan foydalanish tartibi endi qo'llanma haqida gap ketyapti bu qanaqa qo'llanma degan savol tug'iladi biz kurs uchun bitta kitob qilganmiz e'tibor qilamiz mana kurs kitobi ux va ui dizayn prinsiplari deb nomlangan kitob endi mana shu kitobni ochadigan bo'lsak bu kitobimiz 27 sahifadan iborat endi qo'llanmadan foydalanish mana mana bu yoqda tartibi bor xuddi shu tartib haqida videoda batafsil tushuntirilgan mana shu 18 darsda mana kitob ochib qo'yilib tushuntirilyapti undan keyin student tarifiga ega bo'lish boya yuqorida aytib o'tdik bu yana qo'shimcha boyagi kimdir esidan chiqqan bo'lsa yoki qana qilishdi, işte, yodidan ko'tarilgan bo'lsa ya'ni yozma ravishda işte, 10 ta etap bilan student tarifiga ega bo'lish ko'rsatilgan endi Uh, dizayn elementlarining odatiy o'lchamlari mana shu dizaynga to'g'ri o'lcham berishni aksariyat e, yoshlarimiz yoki aksariyat boyagi dizayn sohasidagi vakillarimiz bilishmaydi mana shu narsalarni o'rgatish e'tibor Et qilamiz elementlarning odatiy o'lchamlari qanaqa o'lchamlarda bo'ladi ularga odatiy o'lcham qanaqa berilishi kerak shu haqida yozilgan bu bo'yicha mana alohida dars ya'niki kitob bilan birgalikda parallel ravishda işte, video dars ishlangan mana tipografik tizim e'tibor qilamiz tipografik tizim ya'niki type system yoki type scale deyiladi mana shu narsa nima o'zi bundan foydalanish bu buyogda nazariy jihatdan kitobda berilgan videoda xuddi shu mavzuni amaliyotda qilib ko'rsatib berilgan videoni maqsadi amaliy jihatdan ko'rsatib berish kitobni maqsadi nazariy jihatdan uni qonun qoidalarini yozma ravishda işte, tushuntirish endi davom ettiramiz mana bu mavzu ketdi buyog'da misol sifatida mana alohida dizayn qilib ko'rsatilgan variantini ham beryapmiz endi keyingisi masofa tizimi spacing nima ux UI'de spacing nima bu amaliyoti bu yoqda alohida dars qilib berilgan xuddi shundoq butun kursni boyagi butun kitobdagi mavzular mana piktogrammalar ikonkalar qanday foydalaniladi ya'niki ui dizaynimizda ikonkalarni qanday turlari bor mana uch xil turi bor ekan bittasi tizim ikonlari ya'niki biz bilamiz system icons deyiladi bu user interface dizaynlarda foydalanadigan biz biladigan o'sha burger menyu qanaqadir chiqish belgisi x belgisi yoki umuman olganda ux da qo'llaniladigan shartli belgilar misol mana bu yoqda e'tibor qilsak mana o'zi te tepa qismida ham xuddi shunaqa system iconlar ishlatilgan xuddi shular tizim iconlari deyiladi ikkinchisi ijtimoiy tarmoqlar ikonkalari bor bular hammamiz bilamiz facebook instagram shunga o'xshagan ikonkalar uchinchisi dekorativ illustrativ ko'rinishdagi ikonkalar har birini maqsadi bor va ba har birini qo'llashni o'zini qonun qoidasi bor bularga to'g'ri o'lchamlar berish sabstr ichiga olib to'g'ri joylashishlari va ulardan foydalanishdagi stillar qanchalik muhimligi va deylik yozuv va ikonkani bir biriga muvofiqligi ya'niki barqarorlik va muvozanat qoidasi qanaqa o'zi mana shu narsalar kitob va video dars kitob va video dars mana shu o'qitish uslubini gibrid deyiladi biz mana shu gibrid uslubda o'qitishni uh, ishladik va mana shu maqsadda mana shu uslubda o'qityapmiz endi suratlar o'lchamlari ketyapti undan keyin mana chekboks radio battenlar mana tugmalar ketdi battenlar mana hozir piktogramma edi va mana chekboks va radio battenlar har bittasi mana alohida alohida qilingan va mana bitta videoni ochsak har bittasida mani ham ko'rib turasizlar burchak qismida videoni burchak qismida man turaman har bitta mavzuni tushuntirib berib har bitta mavzuni detalma detal nima qilaman ko'rsatib beraman mana o'zimni alohida videoda ko'rasizlar va mana shu tartibda o'rganasizlar ho'p endi mana shunaqa qilib turib e'tibor qilamiz mana o'ttiz ikkita de video dars bu boyagi figman figmani o'rgatdi va yua figmani tugatgandan keyin ichida yua ux ketyapti o'ttiz ikkita yuqorida nechta edi yigirma bitta edi ho'p ketdik davom etamiz endi bu yoqda o'quvchilarni fikrlari yozilgan bu privat holatda xohlagan odam kirib turib bu joyda e, deylik teletap de ichidagi mana shu kurslarni ko'ra olmaydi faqat biz dostup bergan insonlargina ko'ra oladi mana zo'r zo'r ustoz katta rahmat boshqa deb turib mana alloh rozi bo'lsin sizdan ustoz deb o'zlarini fikrlarini qoldirishgan endi endi davom ettiramiz kursni qolgan qismiga mana kitob qismini ko'rdik endi figmani kurs vazifalari xuddi shundoq figmaga ham vazifalar berildi endi figmani to'liq darslari tushuntirilgandan keyin e'tibor qilamiz birinchi dars ui maket chizish endi mana shu maketni o'quvchi qanday chizdi bitta ko'ramiz endi mana mana shu vazifani o'quvchi o'zi qanaqa bajardi mayli xtniidan boshlaylik xtni vazifasini o'quvchilar qanaqa bajargan edi mana tepadada endi u bitta ko'ramiz o'n yetti kun ichida o'quvchilar qanaqa natijaga chiqdi o'shani bitta mana shu narsani Uh, o'zimiz uchun xulosasini qilib ko'ramiz mana ho'p uh, buni mana bunaqa qilib turib papkadan ochib olaman ho'p mana bitta o'quvchinikini to'g'ri kelgan bitta o'quvchini ishini ochdim mana mana shuni yaqinlashtirib ko'ramiz bu o'quvchi hozir nechinchi sanada tashlaganini ko'ramiz mana ishini ko'ryapsizlar bu fi, uh, figma vazifasi emas bu xti vazifasi edi mana xti vazifasiga tayyorlagan ishi ho'p endi mana shu o'quvchi nechinchi sanada tashlayapti vazifani mana o'ninchi mayda tashlayapti birinchi mayda dars boshlangan o'n kunda qilayotgan ishini ko'ryapsizlar o'zlaring endi figma uchun qilgan vazifalarini ko'ramiz mana pastga tushaman buyoqdan tushib ketaman mana figma vazifasi berildi hamma tasdiq beryapti pastda ketyapti hop pastroqqa tushamiz xo'sh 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 figmaniki sal keyinroq hali ham tasdiq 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 hamma boyagi uh, figmani an qilyapti mana Ma şeddi, Ma Atike, isomge, dersleye, maşallah, mana shu yerda endi o'quvchilarni fikri ham yozilgan ekan man shuni aytib ketaman ba'zilarini skrinshot qilib ham tashladik atigi bir yuz o'ttiz ming so'mga shuncha darslar ham mashloh mana shu ummatga xizmat deyiladi maqsad maqtanish yoki boshqa uchun ko'rsatayotganimiz yo'q odamlar to'g'ri tushunmayapti ya'niki to'g'ri baholashdi yoki nimani o'rganayotganligini o'zlari to'g'ri his qilishmayapti ko'pchilik boyagi bizga kursga yozilmoqchi bo'lganda turli bema'ni savollarni beryapti yoki bema'ni gap so'zlarni aytyapti bizni qilayotgan -e mehnatimiz sizlarni bema'ni gaplaring uchun emas shuni unutmanglar bir yuz o'ttiz ming so'm uchun biz ya'niki ramazon uchun alohida chegirma qilganmiz kursna asl narxi ikki yuz ellik ming so'm hozirgi kunda ikki yuz ellik ming so'mdan qabul ketayotgandi biz to'xtatdik Uh, va hozir maqsadimiz endi buni ikki yuz ellik ming so'mdan emas yana ham baland narxda uh, deylik kursni uh, endi sotuvini e'lon qilgan vaqtimizda baland narx bilan sotamiz maqsadimiz nima sababdan deyilsa uh, uh, chunki kursni past narxga qo'ysak juda ko'pchiligimizda boyagi kursga yozilmoqchi bo'lganlarda har xil uh, e'tirozlar bo'lyapti sifati yaxshi yaxshimasmikan unaqa emasmikan uh, videoni o'zi ko'rsak bo'ladimi bitta qo'yib bizga namunalar tashlanglar boshqa qilinglar yoki deylik narx kam past bo'lgan narsani sifati ham past bo'ladi degan kabi gaplar chiqyapti mana shu sababdan biz to'g'risi malomatlar sababidan biz narxni ko'tarishni işte, maqsad qildik endi endi boyagi kimlar uchundir mana shu qimmatlik qilishi mumkin lekin narxini o'zini hozir holatiga munosib darajaga olib chiqib qo'yamiz ya'niki bozordagi mana shu mahsulotni deylik saviyasiga mahsulotni sifatiga darajasiga mos bo'lgan narxni qo'yib qo'yamiz mana shunda man o'ylaymanki mana shu turli ma'lomatlardan qutulamiz ho'p hamma mana deylik o'zini fikrini bildiryapti yana bir kishi mana o'zini fikrini bildiryapti buni o'zlaring videoni to'xtatib alohida o'qiysizlar yana boshqasi videoda fikrini bildiryapti boshqa qilyapti savol bermoqchi bo'lganlar savolini so'rayapti ho'p davom ettiramiz endi kimdadir mana a, deylik videoni ko'rish bilan muammo bo'lgan biz ularga mana video dars nega ochilmayapti deb turib alohida video qilib tashlaganmiz ularga va savollarni so'rayapti boshqalar ketdi endi figmani vazifalarini tayyorlashgan o'quvchilarni ishlarini ko'ramiz ho'p man shunchaki ochdim mana bittasini mana figmada berilgan vazifani qilgan mana shu o'quvchi ho'p endi endi insof bilan aytaylik mana o'n yettinchi may o'n yettinchi mayda erishilayotgan ya'ni o'quvchini qilayotgan natijasi agar dizayn sohasini tushunadigan odam bo'lsa yozuv bilan o'quvchi qanaqa ishlayapti e, ya'niki masofalarni qanaqa to'g'ri beryapti mana shu narsani o'zi his qiladi ho'p e, endi mana yuy kitni ishlab chiqqan figma darslarini ko'rib yuy kit ishlab chiqqan ya'niki uy dizayn elementlarini ular tartib bilan qo'yib yuy kit ishlashgan mana yana bitta uh, ui dizaynini ko'ramiz qanaqa ishlagan buni ham bu buyoqni ochish kerak ekan hop mana o'quvchi man bu vazifalarni hali tekshirib ulgurmaganman chunki o'quvchilar soni juda yam ko'p uh, boyagi tekshirish bir kun yoki ikki kun vaqt oladi shuning uchun uh, yig'ilib qolgan ancha mana o'quvchi boyagi figma darsini ko'rib tayyorlagan uh, dizayni mana mana shu dizayn endi kurs bir oyga mo'ljallangan va biz mana shu bir oyni ichida o'quvchini junior darajasigacha olib borishni maqsad qilganmiz endi endi hozir o'n yettinchi may hozirgacha ham ko'rdik mana vazifalar guruhida ko'rdik nima bo'ldi boyagi o'quvchilarimiz nima qilishdi boyagi kitobini o'rganishdi figmani o'rganishdi adobe ado o'rganishdi u qonun qoidalarini o'rganishdi va hali alohida mijoz bilan ishlash klient bilan ishlash deylik dizayndan foydalanadigan foydalanuvchi qanaqa fikrlaydi shuni o'rgatamiz ya'niki analitika qilishni o'rgatamiz bundan tashqari zakazlar olganda texnik topshiriqlar bilan ishlash bundan tashqari live chatlari bor bu ya'niki kursimizda live chatlari alohida uni maqsad qilganmiz biz buni boyagi kurs e'lonida ham har birlaringiz ko'rgan bo'lsalaringiz kerak man hozir tepaga chiqib alohida ko'rsataman buni kurs e'lonini ho'p mana Uh, sochli nuqta dizign uh, boyagi saytimizda kurs e'loni turibdi tepa qismida mana bu yoqda live chatlar bo'lishi alohida aytganmiz va oxirida sertifikat ham beriladi o'quvchilar vazifalarni to'liq tayyorlagan o'quvchilarga mana shunaqa ko'rinishda sertifikatimiz taqdim etiliadi va bu sertifikatni taqdim etishni biz reja qilganmiz inshaalloh bitta kun belgilanadi va toshkentga hamma o'quvchilar chaqiriladi va u yerda alohida Uh, master klass shaklida keyse studi qilinadi mavzular yuzasidan alohida ustoz tomonidan keyse studi o'tkaziladi va uh, keys studiy yakunida boyagi uh, sertifikat egalarini uh, taqdirlab ularga sertifikatlar topshiriladi ho'p endi endi mana bu yoqda xolis o'quvchilarni fikri bir yuz to'qqizta odam bergan do'stlaringiz va tanishlaringizga veb dizayn foundation kursini tavsiya qilishingiz ehtimolligi qancha biz ehtimolligini so'rayapmiz uh, ehtimolligini e'tibor qilamiz birdan o'ngacha baholangan e'tibor qilsak oltmish olti foiz kishi ya'niki yetmish ikkita odam nima qilgan manki o'n ballga teng ya'niki man, ten. yani man buni tavsiya qilish ehtimolligim yetmish ikkita odam mana shu kursdan rozi bo'lgan yana boshqalari ham e, bu yoqda asosan rozilik emas ya'niki man boshqalarga tavsiya qilaman degan odamlar bosgan mana shularni mana besh foiz odam ochiq aytish kerak bir qo'ygan ya'niki ularni yo nimadir qoniqtirmagan yoki qandaydir muammolari bordir buni o'zlari biladi beshta ovoz bo'lgan ekan mana ho'p mana man sizlarga ochiqdan ochiq mana kursni hozir sizlarga qanaqa tartibda o'tilinishi sociali dizayn akademiyasi o'zi qanaqa faoliyat yuritishini ko'rsatib berdim bitta kursi misolida bu kursimiz eng kichkina kursimiz bizni ya'niki eng kichkina kursimiz bundan keyingi kattaroq kursimiz smm dizayn master klass kursi hisoblanadi undan keyin eng kattasi web dizayn foundationdi katta otasi bor dadasi desa bo'ladi full stek ui ux dizayn kursimiz bor u uh, kursimiz endi buni bundan ancha katta kurs va tarkibi ham xuddi shu kursni kattaligiga qarab endi mana bugun o'n yettinchi sana mana shu bir oy davomida bular uh, bizdan live chatlarni oladi alohida ya'niki ularga live holatda jonli ravishda ularga darslar o'tamiz inshaalloh uh, keyin uh, bu darslarimiz alohida yozib olinadi va ikkinchi keyingi guruhlarga esa shundoq yozib olingan holatda taqdim etiladi va bundan tashqari bu guruhlar hali bizdan yana boyagi aytib o'tganimdek analitikasiga ya'niki mana shu dizayn analitikasiga tegishli bo'lgan buni man hech yog'da ko'rmaganman o'zimizda mana shunaqa tartibda dizayn analitikasini o'rgatadigan mijoz bilan ishlashni mijoz bilan ishlashni kim o'rgata oladi mijoz bilan ishlab ko'rgan ko'p firmada tajriba orttirib ko'rgan odam va bundan tashqari o'zi real proyektlarda Uh, ko'pgina o'sha şey, uh, real proyektlarda ishlab ko'rgan odam biladiki foydalanuvchilarni og'rig'i qayeqda foydalanuvchilar nimada qiynaladi mana shu narsalarni o'quvchilarga tushuntirib berilsa o'quvchilar keyin dizayn qilayotganda ishlamaydigan misol uchun foydalanuvchi an deydi foydalanuvchi izla top degan bir topishmoq narsa qilmaydi balki foydalanuvchi mazza qilib foydalanadigan interfeys dizaynlarni mobil programma dasturlarni tayyorlashadi shunda o'ylaymanki man kurs haqida kerakli ma'lumotlarni bera oldim mana shu videoni ko'rib oxirigacha xudo xohlasa o'zingizni xulosangizni chiqarib olasiz degan umiddaman hammalaringizga rahmat